Horma onasi. Onasi, zo'r qilib bozorlik qilib keldim. 1 kilo go'sht ham olganman. Bir osh qilgin, bolalar maza qilib bir bugun go'shtli ovqat yesin. Dadasi, yaxshi keldingizmi? Dadasi, o'g'lingiz maktabdan yig'lab keldi. Maktabga remontga 50 ming olib borish kerak ekan. Olib bormagan, bitta o'zi qopti. Shunga o'rtoqlarini ichida izza bo'pti. Ertaga maktabga bormayman, deyapti. Ha, esimdan chiqibdi-yu, ha. Aksiga olib, bugun ishlagan pulimga bozorlik qilib kelibman hammasiga. Uyda pul qolmagandi-ya. Uzr, dadasi, sizni ham kelishingizga uyda muammosini aytyapman yana. Bo'pti, onasi, sen ovqatingni qilib turaver. Qo'shnidan qarz olar ekanman-da endi. Endi qo'shnidan nima deb so'rasammikin, a? Odam ozgina g'alati bo'lar ekan-da. Ha, qo'shni, milliarderlardek o'ylanib kelyapsiz, tinchlikmi? Ha, qo'shni, tuzukmisiz? O'zi siz kerak edingiz-da. Qo'shni, tinchlikmi? Qo'shni, endi ozgina hijolatchilik. O'g'limni maktabidan remontga 50 ming so'm so'ragan ekan. Ertaga olib bormasa bo'lmas ekan. Shunga 50 ming qarz berib turing. Ha, uyingizga 50 ming so'm zaxira qilib qo'ya olmasangiz, qanaqa erkaksiz? Og'ir bo'lsa kerak, a, qo'shni, farzandini maktabiga 50 ming so'm topib bera olmasdan qo'shnisidan so'rab chiqishi. Agar erkak bo'lsa. Mang. Iye, iye, ha, qo'shnilar, yig'ilib qolibsizlar. Ha, qo'shni, Abdurashidga 50 ming kerak bo'lib qolgan ekan. O'g'lini maktabiga berish kerak ekan remontga. O'shani beryapman-da. Iye, shunaqami? Abdurashid, bu gaplarni eshitib ham olaverasanmi pulni? Bolam ertaga 25 ta sinfdoshini oldida izza bo'lgandan men ikkita qo'shnimni oldida izza bo'lganim yaxshi. Erkakni puli bo'lmasligi mumkin, qo'li kalta bo'lishi mumkin, og'ir mehnat qilishi mumkin. Lekin birovni kamsitadigan tili bo'lmaydi. Erkakni haqiqiy erkak tushunadi. Tili bilan yuradigan xotinlar emas.